Assalomu alaykum hammaga. Spark mashinasiga signalizatsiya o'rnatib bering, mana shunaqa Cobalt signalizatsiyasi bo'ladi. Shuna pultlar ham Cobalt dizaynda. O'sha ikkita pulti bo'ladi, ikkala ham ishlaydi, bitta zapaska bo'ladi. Hozir bunisini qo'yamiz, bunisini ishlatib ko'ramiz. Qulaymiz. Mana qulandi. Ochamiz. Ochildi. Uchta bosib turamiz signalchalar. Mana buni kalit ham chiqadi. Oxirgi stagini bosamiz, vizukda quflaydi, vizukda ochadi. Ammo tomon yaxshi ishlaydi, hech qanaqa muammosiz. Buni narxi hozirgi kunda 250 ming so'm atrofida qilib beryapmiz. Bo'lish narxini ustanovkasini Spark mashinasiga 80 ming so'm qilib beramiz. O'rnatib ber shamanasiz ichida. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, telefon qilamiz, shunaqa ustanovka xizmatlarimiz yoki signalizatsiyalar kerak bo'lsa, e'tibor uchun hammaga rahmat.